Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم قرآن طالبلاري، قرآن كريم شيدالاري، پروردگار عالم سيز بلان بزگه قلگن مرحمتلردن بره منه شو اللهنين كلامني اورگنه آلشمز. Bu borada imkoniyatlarga ega bo'lishimiz va bunga umrimiz, vaqtimiz, imkoniyatlarimiz, tovushimiz, nutq a'zolarimiz, zihin, aql, xotiramiz va mana shu ilmni o'rganishga bugungidek mana bunday masofaviy ravishda o'rganishimizga turli imkoniyatlar hammasi qulayliklar, bularning hammasi Parvardigori olamning siz bilan bizga bergan ulug' ne'matidir. Alloh subhanahu va taolo o'zining kalomida Sum a'udhu billahi minash shaytonir rojim, thumma latus'alunna yawma idin 'anin na'im degan. So'ngra sizlar albatta va albatta ne'matlardan so'ralajaksiz. Demak, har bir ne'matdan so'ralish bor. Har bir imkoniyatdan foydalanish qanchalik bo'lgani haqida so'roqqa tutilish bor. Ko'pchiliklarimiz bir necha yillardirki Qur'on o'qitishga imkoniyatlar tor bo'lganini aytib, yoki imkoniyat topolmaganini aytib, yana shunga o'xshash ba'zi bir e'tirozlarini aytib kelishar edi. Mana alhamdulillah hozirgi kunda ko'p qulayliklar bilan mana bunday jonli suratda masofaviy ravishda bo'lsa-da bemalol Qur'oni Karimni o'rganish imkoniyatiga ega bo'lib turibmiz. Parvardigor olam bu imkoniyatdan unumli foydalanishni hammamizga o'zi nasib etsin va Parvardigor bu ishlarning samarasini mo'l-ko'l qilib ato qilsin. Bugun ham navbatdagi surani o'rganishga kirishishdan oldin demak Qur'oni Karimning fazilatiga doir bir hadis sharifni eslab o'tamiz. Imomi Bayhaqi Nu'mon ibn Bashir roziyallohu anhudan rivoyat qilgan hadisda Nabiy sallallohu alayhi va sallam dedilar: Ummatimning eng afzal ibodati Qur'on tilovat qilishdir. Qarang, ibodatlar ko'p. Moliyaviy ibodatlar, badaniy ibodatlar, aytaylik qalbiy ibodatlar, zikr, tasbih, hammasi ibodat. Ibodat tushunchasi nihoyatda keng. Ibodat deganda faqat qiblaga qarab o'tirish emas. Faqat jaynamoz ustida masjidda o'tirish emas. Balki ibodat Alloh istagandek, Alloh rozi bo'ladigan tarzda u zotni ko'rib turgandek hayot kechirish. U zot amr qilgandek yeb, ichish, yotib, turish, yurib, ishlash va hokazo. Hayotning hamma jabhasida Parvardigorga, buyuk yaratuvchi Xoliq taologa itoat qilish mana shu ibodatdir. Ushbu ibodatlar, mana shu ibodat, ya'ni insonning hayoti to'la ibodatda bo'lishini ta'minlash uchun farz ibodatlar. Alohida namoz, roza kabi ibodatlar farz qilingan. Bu ibodatlar hayotning boshqa jihatlarini ibodatda o'tkazishni ta'minlab beruvchi eng muhim omil hisoblanadi. Endi o'sha ibodatlar ichida eng afzali, albatta farz ibodatlardan keyin eng afzali, eng savobi ko'pi, eng ulug'i bu Qur'on tilovat qilish ekan. Demak, Qur'on tilovat qilar ekanmiz, biz buyuk ibodat qilayotganimizni, Allohning kalomini o'qish bilan u zotga sig'inish, u zotga ibodat qilish amalini bajarayotganimizni to'la his etishimiz lozim. Ayniqsa, mana ta'lim jarayonida o'rganayotgan oyatlarimizni
to'g'ri o'qish uchun qilingan harakatlar. Tajvidiga muvofiq, ma'nosiga putur yetkazmaydigan tarzda o'zimizni biroz mashaqqatga qo'yib, mashg'ulotlar bilan bo'lsa-da Qur'on oyatlarini, Allohning kalomini imkon qadar to'g'ri o'qishga harakat qilishimiz. Bular hammasi ibodat ustiga ibodat hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo mana shu ibodatimizni o'zi qabul etsin, qalblarimizni bu ibodatlar bilan munavvar qilsin, savobini, ajrini ko'paytirsin. Endi bugungi surani o'rganishga kirishamiz. Bugungi o'rganadigan suramiz mushaf tartibi bo'yicha 107-chi sura hisoblanadi. Lekin nozil bo'lish tartibiga ko'ra 17-chi sura deb e'tirof etiladi. Bu suraning nomi Ma'un. Ma'un deb ataladi. Demak, suraning nomi ushbu suradagi Al-Ma'un kalimasidan olingan. Ma'un so'zini turlicha tafsir qilgan mufassirlarimiz. Jumladan ba'zilar bu so'z zakot, xayr sadaqa desa, ba'zilar uy anjomlari, ro'zg'or buyumlari deb tafsir qilishgan. Umuman olganda insonlar foydalanadigan moddiy narsalar ma'un deb ataladi. Bu surada ana o'sha ma'unni to'sadigan, ma'unni bermaydigan kishilarga tahdid, ularga va'idlar borligi uchun bu suraning nomi mana shu so'z bilan atalgan. Bundan demak, islomda insonlarga manfaati tegadigan narsalarni man qilish, insonlarga foydasi tegadigan narsada qizg'inchiqlik qilish yomon holat, yomon ish ekani tushuniladi. Xo'p, endi Sura-i Karimani o'rganishga kirishsak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين أرأيت الذي يكذب بالدين أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم فذلك الذي يدعو اليتيم فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين
وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ. فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عن صلاتهم ساهون. الذين هم عن صلاتهم ساهون. فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. الَّذِينَ هُمْ يراءون. الذين هم يراءون. الذين هم يراءون. وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. Xo'p, endi ushbu surada sodir bo'lish ehtimoli yuqori bo'lgan ayrim xatolarni eslab o'tamiz. Bismillah. Birinchi kalimada aroayta. Mana shu joyda hamzalar tushib qolish holati ko'p. Aroayta. Aroayta. Aroayta allazi deb o'qishadi. Bu xato. Aroayta bo'lish kerak. Keyin aroni ikki tomonda hamza bo'lgani uchun a, ya'ni tafhim emas, tarqiq qilib, inglizcha qilib o'qish holatlari bor. Araayta allazi deb. Araayta. Bu ham xato. Araayta. Araayta. Allazi. Araayta allazi. Allazi da albatta til bosish lozim, buni unutmaslik kerak. Yukazzibu biddin. Yukazzibuda ham til bosish kerak. Keyin yukazzibu biddinda ikkita ba ketma-ket kelyapti. Mana shunday, demak, ketma-ket kelganda nutq tovushlari, g'undosh tovushlar. Ularning har ikkisini to'g'ri to'liq aytish biroz
tilga mashaqqatli bo'ladi. Ko'pincha o'rtadagi harakat mana shunaqa bir xil undoshlar o'rtasida yedirilib ketish holati bor. Yukazdibu biddin. Bunda ham banning talaffuzi qiyinlashadi, ham harakat chala bo'ladi yoki tushib qoladi. Shuning uchun yukazdibu degan ba'dagi zammani uni to'liq aytgach bi keyingi ba'ni kasrasi bilan to'liq aytish kerak. Yukazdibu biddin. Lekin cho'zilib qolmaslik kerak. Masalan, yukazdibu biddin. Bunda cho'zilib qoladi. Cho'zmasdan aynan bir harakat o'z miqdorida. Yukazdibu biddin. Ad-din kalimasida doim aytamiz, ad-din kalimasida mana biddin kalimasida dalni albatta tiniq aytish kerak, sirg'altirib yoki jarangsiz holatga olib kelmaslik kerak. Aks holda biddin bo'lib qoladi. Biddin go'yo. Ikkalasi ham tiniq bir xilda dal, jarangli bo'lishi lozim. Biddin. Fazalika kalimasi, mana shu zalika kalimasi Qur'onda hamma joyda kichkina alif bilan yoziladi. Mana fathadan so'ng kichkina alifcha qo'yiladi. Hech qachon katta alif bilan bu so'z Qur'onda kelmaydi. Doimo kichkina alifcha bilan yoziladi. Mana shu kichkina alifchani doimo demak talaffuz etish kerak. Fazalika desiz alif tushib qoladi. Shuning uchun zaldan keyingi alif ko'zga ko'rinishi biroz qiyinroq kichkina alif, lekin buni doimo to'liq talaffuz etishimiz lozim. Fazalika allazi yad'u al-yatim. Yad'u kalimasida ya'ni aniq aytish kerak. Yad'u deb aytish holatlari bor, bu xato. Yad'u da dalning va aynning zammalari to'liq chiqishi kerak. Yad'ul zamma chala. Yad'u da aynni shaddali aytgandagi doim eslatadigan holat. Demak, aynni bir yo'la kesib qo'ymaslik kerak. Yad'u ayn kesilib qoldi. Yoyinki yad'ul bu cho'zilib qoldi. Ikkalasi ham to'g'ri emas. Balki aynni o'rta miqdorda biroz cho'ziqroq holatda talaffuz etiladi. Yad'ul da lamni qalqala qilishdan saqlanish kerak. Ko'p odam qalqala qiladi. Yad'ul yatim. U lam qalqala bo'lib qoldi. Yad'ul yatim. وَلَا يَحُدُّ. Demak, yahuddu kalimasida ko'p odam ya'ning fathasini chala aytadi. وَلَا يَحُدُّ fatha chala. وَلَا يَحُدُّ yoki hudagi doddagi zammalarni chala aytishadi. Yahuddu dod shaddali bo'lganida birinchisida istitola degan sifatni demak ijro qilishimiz kerak. Valadollin kalimasini o'rganganimizda buni aytib o'tganmiz. Ya'ni birinchi dodni qalqala qilmasdan mahkam ushlab o'ta qisqa muddatga bir demak dodni bir muddat o'ta qisqa muddatga biroz cho'ziq aytib davom etiladi. Mana cho'zmasangiz yahuddu cho'zsangiz ozgina shu istitola sifatini ijro qilsangiz yahuddu mana shunchalik dotning talaffuzida ya'ni birinchi sokin dotning talaffuzida demak nutq tovushlari bir to'xtalib o'tadi. Ala ta'amda demak toning yo'g'onligiga e'tibor berish kerak, lekin ayn taomil bo'lib ayn yo'g'onlashib qolmasligi kerak. Ta'a
ala ta'amil miskin. El-miskin kelimesi de yani ala ta'amil diyem. Ta'amil, miskin diyem, ta'amil. Ta'amil. Keslene çalayış var. Ondan hem köprak uçuyordu yani. El-miskin kelimesi de miskin deyiş. Miskin. El-miskin. El-miskin. Bu bunda demek kesre çıkmaya kalıyordu. Öte nakıs çelebi kalıyordu. Miskin. El-miskin. El-miskin. Yani şunu de, demek kesrenin tonu açışımız lazım. Fevailun kelimesi de fevailun köpçülü çözük koyadı. Fevailun fevailun bu çözük hesaplanırdı. Bunda çözüş hata buladı. Fevailun fevailu demek fevailu fevailun bana şunu de yani demek doğru ayetiş lazım. Artıkça çözüp koymaslık gerek. فَوَيْلٌ لِلْ قَرَيْنْ اُشْتَلَمْ فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ Bana şu cahide lemlerini birbirinden farklı yıkmayı bir hıla etişke örgenişimiz lazım. Hammesi toluk telaffuz etiliş gerek. Bunun için ortadaki unliler, undaşlar ortasındaki tondurucu unliler hareketlerini toluk telaffuz etiş talep kılınadı. لِلْمُصَلِّينَ Lil musallin dedi bazı adamlar. Musallin. Bu hem hata. Yani ki lil musallin musallin. Sadnin tasiri de lam yoğunlaşıp getirdi. Bu hem hata. Lil musallin lil musallin. Ellezine ellezine hum an salatihim sahun. Bana şu cahide biz umumi bir Haydana eslab ötemiz. Mana şu ellezî, ellezîne kelimeleri bağlavçı hamza bilen başlanadı. Vasliye hamza bilen. Vasliye hamzanın alamatı sıfatında mana alifinin tepesine mahsus belge ham koyulgen. Bu belgeni biz derste öğrenip ötkemiz. Mana şu ellezî, ellezîne kelimeleri hamişe fetha bilen başlanadı. Hareket koyulmaydı. Bilemiz bağlavçı hamzaya hareket koyulmaydı. Çünkü hamzanın özü ham yok bu yerde. Hamza ham koyulmaydı, bağlavçı hamza hatta körsetilmeydi, onun hareketi ham koyulmaydı. Lekin bu yerde bağlavçı hamza barligiga işaret sıfatı da alifinin üstünde turgan sadning baş kısmını eslatuvchi mahsus belgi koyuladı. Mana şu belgi koyulgan joyda demek vasliya hamza bor bu yerde deb bilamiz ve onun hareketi ham barligi aniq. Lekin onun hareketini gohida zamma bo'lishi mumkin, gohida fatha, gohida kasra bo'lishi mumkin. Qanday anglaymiz degan savolga mana shu bitta qoida allazi, allazina, allati kalimalari hammasi fatha bilan boshlanadi. Ikkinchi eslatma bu yerda fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun. Ikkala oyatni qo'shib o'qiymizmi yoki alohida ajratib o'qiymizmi degan savolga javob ma'nosida aytiladigan gaplar. Oldinda ham oyatlarda vaqf qilish xususida to'xtalganda aytib o'tgan edik. Agar vaqf sababli, oyatlardagi vaqf sababli ma'no o'ta aytaylik, o'ta qo'pol ravishda teskari tushunilishi, noto'g'ri tushunilish ehtimoli bo'lgan taqdirdagina yoki umuman tushunarsiz bo'lib qoladigan taqdirdagina oyatlarni qo'shib o'qiymiz. Boshqa vaqtda, demak, hamma oyatlarda to'xtab o'qiladi degan alohida ulamolarning, bir guruh ulamolarning fikrlari bor deb aytib o'tgan edik. Ana shunday o'rinlar sanoqli bo'lib, ulardan bir mana shu Favailul lil musallin oyatida to'xtaymizmi? To'xtagan afzalmi yoki qo'shib o'qigan afzalmi degan ma'no. Bizning shaxsan men o'zimning qiziqishim, o'zimning aytaylik tanlagan usulim mana shu joyda qo'shib o'qish. Nega desa, tinglovchi favailul lil musallin deganda namozxonlarga vayl bo'lsin
degan xitob bu. Lekin qanday namoz hollar deganda oyatning davomida izohi bor. Allazina hum an salatihim sahun, ular namozlarida unutadigan, namozlarini unutib qo'yadigan namoz hollar deb aytilgan. Lekin ana o'sha vaqfda har bir vaqfda insonning, tinglovchining odatda tabiatda ma'noni jamlab yig'ib olish demak xususiyati bo'lganidan bir guruh, balki ko'pchilik ulamolarimiz mana shunday o'ta bog'liq bo'lgan oyatlarda qo'shib o'qishni tavsiya qilganlar oyatlarni. Biz ham mana shuni ma'qul deb o'ylaymiz. Chunki tinglovchida ana o'sha bir muddatga bo'lsa ham, vaqtinchalikka bo'lsa ham noto'g'ri Qur'on oyatlarida asli ko'zlangandan boshqacharoq noto'g'ri ma'no zehnida hosil bo'lishi hosil bo'lmasin va buning oldi olinsin degan ma'noda mana shu oyatda qo'shib o'qishni tavsiya qilamiz. Lekin vaqf qilsa ham gunoh yo'q, bir tanglik yo'q, og'irlik yo'q. Balki juda katta qor ustozlar, mashoyixlarda mana shu oyatda to'xtab o'qib, vaqf qilib ta'lim berganlari demak kitoblarimizda, san'atlarimizda bor. Lekin bu mana shunga o'xshash masalalarda har bir o'quvchi qori yoki o'rgatuvchi ustoz u yoki bu olimning so'zidan birini ixtiyor qilish huquqiga, imkoniyatiga ega. Ana shu huquqdan foydalanib men o'zim mana shu joyda qo'shib o'qish afzal degan fikrga moyil bo'laman doim. Bu ham inshaalloh Qur'oni Karim ma'nolarini to'g'ri tushunishimizga yanada yordam beradi. Lekin biroq vaqf qilsa u bilan urushmaymiz, u bilan talash tortishmaymiz. U ham qaysidir ustozlarning, qaysidir demak ulamolarning fikrlariga ergashyapti. U kishi o'shani tanlabdi, biz buni tanladik, tamom assalom. Mana shu eng to'g'ri va mo'tadil yo'l hisoblanadi. Qolgan oyatlarda vaqf qilamiz. Masalan, undan keyingi oyatlar ham aytaylik nahviy jihatdan, ya'ni grammatik jihatdan bir-biriga bog'liq. Lekin ularning bog'liqligini uzsangiz, mana bu favaylunil musallin oyatida bo'lganini singari ko'zlangan maqsaddan boshqacha ma'no tushunib qolish ehtimoli kuzatilmaydi. Allazina hum mana shu hum kalimalarida doim zammani to'liq aytish kerak. Allazina hum bo'lish kerak. Shu bilan birga hum deb aytish ham lablarga lablarni ishlatib og'izdan hum allazina hum bu ham xato. Hani albatta o'rganganmiz, bo'g'izdan aytish kerak. Bo'lganda ham bo'g'izning eng tubidan, halqumning eng tubidan, tovush parchalaridan aytiladi. Hum allazina hum an salatihimda ixfo qoidasi bor. Ixfo qoidasini bir necha marta qisqacha bo'lsa-da izohladik. Bu yerda ham ana o'sha ixfoni ado etishimiz kerak. Nunni aytmasdan nutq tovush, nutq a'zolarini sodning talaffuziga hozirlagan tarzda, demak, g'unna qilib bir muddat to'xtalib o'tamiz. An salatihim eshitgan odam, bizning ixfoimizni eshitgan odam hozir sodni aytadi deb anglay olish kerak. Bu ixfo qilyapti, hozir tala aytarmikin, sodnimikin, dodnimikin demasligi kerak. Ixfoimizdan qaysi nutq tovushini aytmoqchi ekanimiz, demak, ifoda topish kerak. An solatihim desangiz namoz buzilmaydi, lekin Qur'onning tajvidi buziladi. Shuning uchun nunni ixfo qilamiz. An solatihim solatihimda soddan so'ng kelgani uchun lamni yo'g'on aytish holati ko'p. Solatihim yoki aqlib aytganda ham solatihim lamda yo'g'onlik hosil bo'lib qoladi. Bu ham xato. Solatihim sahun keyingi allazina ham fatha bilan boshlanadi. Agarchi bu yerda fatha qo'yilmagan bo'lsa ham hamza va fathali hamza bilan boshlanadi. Allazina hum yuraun. Yuraun kalimasida ko'p odam yuraun deydi. Yuraun zammasi yo'q. Yuraun. Oxirgi oyat va yamnaun
mana shu joyda ham ya'ning fathasini to'liq aytishga alohida e'tibor berish kerak. Vayam, vayammas, vayam, vayam, vayamnaunal ma'un. Vayamnaunal ma'un da ham lamni qalqala qilish ko'p uchraydi. Vayamnaunal ma'un, vayamnaunal ma'un. Lam tebranib qolyapti. Bu ham demak qiroatning tajvidiga zid. وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ deb aytish lozim. Sahun kalimasida oldingi kalimada bitta narsani eslatib o'tamiz. Sahun kalimasida ko'p odam sahun deb aytadi. Sahun. أَنْ صَلَاتِهِمْ سَهُون. Sahun. Ana o'sha alifni aytishni unutmaslik lozim. Endi sura kalimani butun o'qib qo'yamiz, undan keyin suraning ma'nolari bilan tanishamiz. Yo, oldin tanishib olaylikmi? Mayli, oldin suraning ma'nolari bilan tanishib olamiz, so'ng hop, oldin surani butun o'qib qo'ya qolaylik, keyin ma'nolari bilan tanishamiz. Bismillahirrohmanirrohim. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون صدق الله العظيم. عند سورة كريمة ما نال ربلا تنشمس. بسم الله الرحمن الرحيم. جزاء مكافاتنا يلغن جش خروجنا كردين ما. Ikkinchi oyat. Yetimni qo'pollik bilan haydaydigan o'shadir. Fazalika allazi yad'u al-yatim. Demak, yetimni qo'pollik bilan haydaydigan ana o'sha jazo va mukofotni yolg'onga chiqaruvchi kimsadir. 3-chi oyat. Va miskinlarga taom berishga qiziqtirmaydigan kimsadir. Ya'ni o'sha odam oxiratga, jazo va mukofotga iymoni bo'lmaganidan u yetimni, yetimga qo'pollik qiladi. Nochorlarga zug'um qiladi va insonlarni yaxshilikka chaqirmaydi. Odamlarga taom berishga, ochni to'ydirishga, yalang'ochni kiyintirishga birovlarni qiziqtirmaydi. O'zi qiziqishi yo'q, lekin o'zi qiziqish emas, nafaqat qiziqtirmaslikni o'zi demak, miskinlarga, bechoralarga yordam qilishga qiziqtirmaslikning o'zi mana shu oyatdan yomon xislat ekani tushuniladi. Namozxonlarning holiga voy bo'lsinki, shunday bir namozxonlarning holiga voy bo'lsinki, ular namozlarini unutadilar. Ular riyo qiladiganlardir. Ular ma'unni man qiladiganlardir. Mana shu bilan sura kalimaning oyatlari nihoyasiga yetadi.
namozni unutuvchilar kimlar? Ya'ni oyatda demak hamma namozxonga emas. Lekin namoz o'qiydi o'zi. Lekin namozxonu la'natga qolmoqda. Voyl bo'lsin degani do'zax bo'lsin, holiga voy bo'lsin degani. Ana shunday bir demak tahdidga qolmoqda. Ana shunday duoibatga qolmoqda. U qanday namozxonki namoz o'qib mana shunday bir yomon holatga duchor bo'lsa desa, bunga mufassirlarimiz bir qancha ma'nolarini izoh, o'laroq javob qilib taqdim qilganlar. Abu Aliya roziyallohu rahmatullohi alayhining so'zlariga ko'ra, namozni o'z vaqtida o'qimay, vaqtidan o'tkazib qazo qilib o'qiydiganlar mana shu oyatning ostiga kiradi degan ekanlar. Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhuma bu shunday namozxonki u o'zi o'qigan namozidan savob umid qilmaydi va uni o'qimasa iqobidan qo'rqmaydi. Ya'ni namoz o'qishga o'qiydi, uchrasa o'qib qo'yadi. Ro'parakasi o'qib qo'yaveradi, lekin o'zi asli namozxon emas. O'zi asli namozdan umid ham qilmaydi. Namoz o'qimasa biror bir unga iqob, ya'ni Allohning iqobi, azobi bo'lishidan ham cho'chimaydi. Mana shunday namozxon, demak, namozni unutuvchi shaxs hisoblanadi. Imom Ibn Jarir Tabari rahmatullohi alayh naql qilgan hadisda namozni unutuvchilar namozni o'z vaqtida o'qishni esdan chiqarib qo'yib, keyin boshqa vaqtda o'qiydigan yoki uni namozni ortga surib, namoz o'qishni ortga surib kechiktirib o'qiydigan kishilar deya izohlangan ekan. Alloh subhanahu va taolo bunday namozxon bo'lib qolishdan o'zi asrasin. Endi ma'un so'zining ma'nosini oldinda ham aytdik. Ma'un demak kishilar ehtiyoji tushadigan ashyolar, demak zakot, sadaqalarini ham o'z ichiga olar ekan. Mana shu narsalarni bermasdan man qilish, beraman deganlarni to'xtatish, demak bu ham yomon xislat, yomon odat, ulkan gunoh hisoblanadi. Bundan ham asl odam o'zini saqlashi kerak. Eng muhimi bu yerda o'sha narsa o'ziga ehtiyojdan tashqari bo'lgan holat nazarda tutilganini unutmasligimiz lozim. Ya'ni bir kishini ortiqcha jihoz bor, ortiqcha ashyosi bor, o'shani boshqa bir mu'min birodari so'ramoqda, qizg'anchilik qilmoqda. Ana o'shanda ushbu oyat karimada aytilgan yomon sifat o'laroq bandaga gunoh ayib bo'ladi. Ushbu sura haqida bir ma'lumotni men yodimdan ko'tarilib qoldi, hozir ilova qilib qo'yaman. Bu surani ko'pchilik jumhur mufassirlarimiz, ulamolarimiz Makki sura, ya'ni Makkada nozil bo'lgan sura deb aytadilar. Lekin boshqa ikkinchi bir guruh ulamolar esa bu suraning boshlanishi Makkada nozil bo'lgan, lekin ikkinchi yarmi Madinada nozil bo'lgan degan fikrni olg'a surishadi. Nega desa, bizga ma'lumki, namoz Makka davrining oxirgi sanasida farz qilingan. Undan oldin namoz farz emas edi. Demak, namoz farz bo'lmagandan so'ng bunday tahdid, demak, go'yo bir o'rinsizlik tuyuladi. Shuning uchun bu suraning ikkinchi yarmi Madinada nozil bo'lgan degan fikrni aytadilar va bunga o'zlariga yarasha dalillarni ham keltiradilar. Umuman olganda, sura-i karimalarda mana shunday holat bor. Ba'zi bir suralar asli Makki suralar, ayrim oyatlari Madinada nozil bo'lgan. Yana ayrim suralar bor, o'zi madaniy sura, ya'ni asosiy qismi Madinada nozil bo'lgan. Boshlanishi Madinada, oxiri Madinada, lekin o'rtada ayrim bitta ikkita oyatlari Makkada nozil bo'lgan oyatlar hisoblanadi. Yana suralarning Makki madaniyligida ba'zi suralar Makkadan Madinada boshlangan, lekin ularning o'rtadagi oyatlari safarlar asnosida, boshqa bir hududlarda nozil bo'lgan holatlari ham bor. Lekin suraning boshlanishi, asosiy qismi qayerda nozil bo'lsa, qaysi davrda, Makka davridami, Madina davridami, ana o'shanga ko'ra suraning Makki va madaniyligi belgilanib ketaveriladi. Xo'p, ishtirokchilarimizdan birlari surani qaytadan yana bir o'qib, so'ng yakun yasashimizni so'ragan ekanlar.
Sura kerimani yana bir bar okup, so'ng bugungi darsimizni nihoyasiga yetkazamiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aytallazi yukazzibu biddin. فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة وشفاء اللهم ذكرنا منهما نسينا وعلمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل والنهار واجعله لنا ولا علينا حجة يا رب العالمين اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا رب العالمين اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين منا أزلر سورة كريمة نعم دمك أرغانا من حياة سيئة كازديك الله ناس قلسة كيلغوسة درسمز دمك 28 ديكابر كنا فايش Şuna kolladım 28. dekabr Payshanba günü. İnşallah mana şu keçki saat 8'de boladı. Onda biz Kureyş surasını örgənəmiz. Allah subhanahu wa ta'ala o şəkünge sağ aman yetib barışımızını öz nəsib eyləsin. Və örgəngən suralarımızını tezraq özləşdirib, mana şu dərs bilən ketmə-ket birgə barışka qunt qılışınızını alahidə min soragan bolardım. Allah özü nəsib eyləsin, muvaffaq qılsın. İtibarlarınız üçün təşəkkür. Və səlamu aleykum və rəhmətullahi və bərakətuhu.